Assalomu alaykum, qadrli shu animatorlar, umuman multfilm multiplikatsiya sohasi bilan shug'ullanuvchilar, barchangizni bugungi xalqaro animatsiya kuni bilan tabriklayman. Shu Astra animatsion studiyasi nomidan va o'zimni shaxsan o'zimni nomimdan, men jamoamiz nomidan xullas tabriklayman. Keyingi yillarda bundan da ko'proq va kattaroq ishlar bajarish barchamizga nasib qilsin. Nafaqat dunyo, biz asosan o'sha o'zbek animatsiyasini rivojlantirish yo'lida imkon qadar harakat qilamiz va shu sohani rivoji uchun qanday hissa qo'shish kerak bo'lsa, imkon qadar hissa qo'shib harakat qilamiz. Keyingi ishlarda barchaga omad. Bugun o'z ertalabdan shu bayram munosabati bilan barcha shu kasbdoshlarni tabriklay dedim va o'zbek animatsiyasi ham yaqin yillarda bir dunyo darajasiga chiqadigan bo'lishiga umidimiz juda ham katta. Faqat bizdan harakat, endi harakat qilsak albatta o'sha narsaga yetishamiz. Ahillik kuchli bo'lib, bir-birimizni qo'llab-quvvatlab albatta bu narsaga yetishsak bo'ladi. Xullas hammaga omad, hamkasblar, hamma shu o'zbek animatsiyasini dunyo darajasiga, dunyo e'tiboriga tushadigan filmlar qilaylik va hamisha bu sohani rivojlantirishdan charchamaslikni tilab qolaman. Hammaga omad, bayramingiz muborak bo'lsin. Hammani shu bugungi 28-oktyabr xalqaro animatsiya kuni bilan tabriklayman. Rahmat, sog' bo'linglar.